Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun biz Chiroqchi mol bozoridamiz. O'sha mashhur Qashqadaryo viloyati Chiroqchi mol bozorida yuribmiz. Hozir sizlar bilan tanashilar narxlarini so'rab o'tamiz. Ho'kizchalar, ho'kizlar, g'ojinchalar hammasi narxini birma-bir so'rab boramiz. Baho beringlar, bittada like bosinglar. Har bir fikr men uchun muhim, fikrlaringizni bildiringlar kommentariyaga. Bitta so'rab ketaveramiz bizlar. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yo'limiz aka. Qancha deyapsiz aka bularni? Bularni oldik 8,5 million. Olmish 8? 8,5 millionga, 8 million 500 ga oldik. Oldingizmi? 8 million 500 dan optilar aka. Orqalarini ko'ringlar. Buni shuncha. 8,5 million optilar. Mayli aka, charchamang. Sizga rivoj. Ho'kizchalar. Assalomu alaykum aka. Aka bilan qancha deyapsiz? 10 milliondan? O'pish hammasi 10 milliondan bo'lsa ber ekanlar aka. Ko'ringlar. Aka nechimdan bo'lyapti? Bozor qancha qildi? Qanchadan? 92dan. Bozor bir joyda hammasini 92 dan so'rayapti ekan akalar, ko'ringlar. Bu kuchada yaxshi. Mayli aka, charchamang. Bu kuchalarga baho berasizlar. Siz so'rab-so'rab boraveramiz. Assalomu alaykum tog'a. Tog'a, qancha deyapsiz bularni? 9,5 deyapti ekanlar. Bozor necha chiqildi? Bozor 85, 83 chiqdi. Har xil qilgan bozor. Ko'ringlar mana. Kuchidan ko'ringlar. Baho berasizlar. Aka, yosh to'lmagan, yoshgani bular. 6 oylik ekan. Mayli aka, charchamang. Sog' bo'lasiz. Assalomu alaykum aka. Aka, qancha deyapsiz buni? 11 million deyapman. 11 million deyapti. Nodirbek Turaqov kanali. 11 deyapti ekanlar. Orqalarini ko'rasizlar. Bozor necha chiqildi aka? Bozor 8,5 9 qilyapmiz. 8,5 9 qilyapti ekan bozor. Bo'pti, bizanki bo'pti. Ko'rasizlar akalar. Necha oylik aka bu? Necha oylik? Necha oylik deyman? Oylik bilmay ekan aka. Mayli aka, charchamang. Biza so'rab ketaveramiz akalar. Sizlar baho berib qo'yasizlar faqat. Baho beringlar. O'qchiga baho beringlar. Qancha deyapsiz ham buni? 12 deyapmiz aka. 12? Bozor necha chiqildi o'zi? Bozor 9,5 qilibdi ekan. 72 so'rayapti ekan akalar. 72 so'rayapti ekan o'g'il. O'zi qancha deyapsiz? 10 million deyapti, 10 million. 10 million deyapti ekanlar. 72 deyapti ekan aka. Nodirbek Turaqov kanali. Rossiyaga ketganlar. Ha, ha. Qilib beraman. Ha, bo'ladi sekin-sekin. Shogirdlari. Ha, ha. Vaqtinchalik. Qaynam kelsinlar borib sayohatga. Aka, buni qancha deyapsiz? Aka qaramayapti-da. Mayli, biz davom etamiz. O'zlari biladilar. O'kizcha. Yaxshi ekan. Aka, buni qancha deyapsiz aka? Qancha deyapsiz buni? Buni 15 deyapmiz. 15? Ha. O'kizcha. Ko'rib qolsa birov so'rab chaqirasiz. Buni 15 deyapti. Aka. Gibrid. Necha oylik aka bu? 2 oylik. 2 oylik? Gibrid. Gibrid. Otasi semental, onasi shved. Otasi semental ekan, onasi shved ekan. 15 deyaptilar. Bozor qancha qildi buni? Bozor 13,5 qildi. 13,5 qildim bozor. 2 oylikka zo'rda endi natijasi. Ko'z tegmasin. Mayli, yashamang aka. Sog' bo'lasiz. Biz so'rab ketaveramiz akalar. O'zga birdan taylana. Aka, buni qancha deyapsiz aka? 11 dan deyapti ekanlar aka. Ko'ringlar, baho beringlar. Bozor necha chiqildi? 18 16 ikkalasini bir joyga. Bu degani 18 16 bo'lsa 9,5 8 so'rabdi ekan akalar. 9 8 so'rabdi. Necha oylik aka o'zi bu? 5-6 oylik bor. 5-6 oylik bor ekan. O'qchan ko'ringlar. Mayli aka, charchamang aka. Savdoga baraka bersin. Biz davom etamiz akalar. So'rab ketaveramiz. Yosh-yoshlarni so'rab ketaveramiz sizlar o'sha akalar. Baho berasizlar akalar. Baraka bo'ldimi aka bu? Qancha deyapsiz aka buni? 13 deyapmiz. Qancha? 13 deydi, 13. 13. Bozor necha chiqildi? Bozor 11,5 so'rayapti. 11,5? 11,5 so'rab degan bozor akalar. Ko'ringlar. O'kicha yaxshi. Necha oylik aka bu? Necha oylik ekan? Bilmay ekanlar oyligini. Mayli aka, charchamang. So'rab ketaveramiz akalar biz. Aka, bilan qancha deyapsiz? 15. 15 deyaptilar aka. Bozor qancha qildi aka? Ertalab 14,5 so'radi, bermadi. 14,5 so'ragan ekan bozor. Qizil istonlardan. Qizil istonlar. Ana oylik necha oylik ekan bu? Uka, ana dubini tagiga ham qarang. Ha, akam ha. Nima kulasiz? Orqalar bilan qaranglar akalar. Orqalar bilan qaranglar akalar. 14 ham bermabdilar aka. To'lmagan yoshi hali bu? Yo'q. Yoshiga to'lmagan hali. Mayli aka, charchamanglar. So'rab ketamiz akalar biza. Mana shu kichkina chiroyli kuchuk. Aka, buni qancha deyapsiz aka? Qancha sotildi bu? 25. 25 bir aka bo'ldim bu. Ikkalasi bittami? Mana shuni o'qitamiz. Ikkovi aka, ikkovi 25. Ikkalasi 25 bo'ldi, o'zi bittasi 25. Hayron qoldim. Egasini ham olar aka. 25 ni 25 baraka bo'pti aka bu. Akalar, orqalarini ko'ringlar. Mana egalari. 25 baraka bo'lgan. Barakasini bersin. Mana bu kuchim yaxshi ekan. Ko'ringlar orqalarini. Aka, assalomu alaykum. Buni qancha deyapsiz aka? 13 million kami bor. 13? 13 million kam bor ekan akalar. Bozor necha qildi o'zi aka? 11,5. 11,5? Bozor 11,5 qilib bermabdilar aka. Ko'ringlar. Mayli aka, charchamang aka. Qaysini olay? Mana aka o'ringlar. O'zi qancha deyapsiz aka buni? Mana 13 so'rayapti. 13 bozor so'rayapti. O'zi necha deyapsiz? 300 bermadi. 13,5. 13 300 bermadi. 13 300 bermadi. Endi kamga ham rozimiz. Mana akalar ko'ringlar. Yo'q, YouTube'ga chiqadi, YouTube'ga. Nodirbek To'raqulov chiqadi. Ha? Nodirbek To'raqulov chiqadi ham YouTube'ga. 2 bachchan. Bo'ldi, bo'ldi aka. Ko'ringlar. Ko'ringlar Yana akalar. chiqadi. Yana g'ani ishonma. O'qchi ekan mana bu. Buni qancha deyapsiz aka? Qancha deyapsiz buni? 12 deyapti ekan aka. Yaxshilab olyapsizmi? Ha, ha aka. Biramay chiqami bu? Ha, chiqadi biramay. Bozor necha chiqildi aka? Bozor necha chiqildi? 11? Bozor 11 qildi akalar. 13 deyaptilar o'zlari. Mayli aka, sizga rivoj bersin. Ya, bekitga beraman. Biz so'rab ketaveramiz akalar. Bu kuchalar qator yurimiz. Ber, g'ani ishonma qishladi, g'ani ishonma. Bu yoq, mana Bo'ldi, ber. bo'ldi. G'ani ishonma qishladi. Mana qurg'in tugadi. Bo'ldi, bo'ldi aka. Obuna bo'lib qo'yasiz aka. Ha, obuna yeb bo'laman. Bo'ldi. Shu aka salgina qarashlar neta bo'ldi. Aka, assalomu alaykum. Buni qancha deyapsiz aka? 17 deyapti ekan aka buni. Mana bu kuzni olasizmi? 17 deyapti. Hech pullar bo'lsa bo'ladi. Bozor necha chiqildi aka? 13 bo'laman, 15 yarim. Bozor 15 yarim chiqdi. Ko'ringlar akalar. 13 million bo'lsa oldim bering. Bering aka. O'zi ko'rmayaptilar akalar. 13 million. Aka, o'zi qancha deyapsiz buni? 15 deyapti ekanlar aka. 13 bo'lsa chiqaring. Orqani ko'rsataman hozir aka sizlarga. Tut deganim yo'q. Bering aka, 13 toza beradi. 13. 13 bermadi aka. Mana buring bilan YouTube chiqib. Qo'ylar orqani. Egasi bilan o'dala buringda endi. Nima aytding? Mana Million so'rayapti. 13 million so'rayaptilar. Bering aka. Mayli akalar, charchamanglar. Bu kuchalar qatorli yurimiz akalar. Bu kuzda qatorli yuramiz hozir, katta katta kuzda qatorli yuramiz. Akalar, mana bu kuchalarga ham baho beringlar. Buni qancha deyapsiz aka? 18, buni 16 million so'm deyapti. Buni 18, buni 16 deyapti ekanlar. Yoshi to'lmadi mana yoshiga. Yoshi hali to'lmagan. Bozor qancha qildi o'zi? Nodirbek To'raqulov chiqadi, Nodirbek To'raqulov YouTube'dan. Nodirbek To'raqulov. Buni 13, buni 16. Buni 13 chiqdi, buni 16 chiqdi. Akalar ko'ringlar. Baho beringlar. Zo'r o'qchilar. Mayli, charchamang aka. Biz davom etamiz. Katta do'kizga qator boraylik akalar. Assalomu alaykum. Aka, bilan qancha deyapsiz? 17 aka. 17? Faqat men tushmay. Bo'ldi, bo'ldi, tushmaysiz aka. 17 deyapti ekanlar. Bozor necha chiqildi? 16. 16 chiqdi bozor. Bozor 16 chiqdi. Mayli aka, charchamang aka. So'rab so'rab ketaveramiz akalar biza. Baho berasizlar. Katta katta kuchalarga mana bular. O'zi bozor sal siyrak bo'lib qolgan, abitam bo'lib qoldi. Qancha degan pullarni aka? 70 million deyapti. Ikkalasini-mi? Bozor qancha qildi o'zi? 15. 70 million deyapti akalar, ikkalasini bir joyga akalar. Bozor 60 chiqdi, 30 dan. Bozor 30 dan 60 qilgan ekan. Ko'ringlar 30 dan. 60 millionga bermabdi aka. So'rab boramiz akalar biza. Mana bu kuchi ham so'ragan. Aka, buni qancha deyapsiz aka? Bilmayman, birovniki. Bo'ldi, bo'ldi. Ho'kizdan ko'ringlar akalar. Bir-biridan zo'r ho'kizlar bo'lgan. So'rab so'rab boraveramiz biz. Aka, buni qancha deyapsiz aka? Assalomu alaykum. 25? 25 deb. Bozor qancha qilibdi? Bozor 24 qilibdi. Ko'ringlar. Mayli aka, charchamang. Sog' bo'lasiz. Ketdimi yana? Ularni izlab ketdi. Baho berasizlar akalar. Sal siyrak bo'lib qolgan.